Qani ilohi omin. Qizim, borgan joyingga tub qo'yib palak yozgin. U yoqdagi gapni bu yoqqa, bu yoqdagi gapni u yoqqa tashimagin. Omin. Boringlar. Ha, kelin yuyasizmi? Nima balo onangiz chala tuqqanmi? Ishlaringiz hammasi chala. Oyijon, onam sizchalik aqlli emas. Siz panitka berish bo'yicha eng donolarni donosisiz. E, kelin. Boring choy damlab keling, mana sovib qolibdi. Turing, turing. Xo'p. Otim sanga oldim. Rahmat bolam. Otiling deyapman, qora mushak qilyapti. Tavba qildim. Ona, man kelin yeyishga nimangiz bor? Voy o'li qizim, yarimta bo'lib qolibsan-ku. Non bermayaptimi jodugar? U yoqdagi gapni bu yoqqa, bu yoqdagi gapni u yoqqa tashimagin. Yo'q. To'g'risini ayt qizim, jodugar kun bermayaptimi deyman a? Yo'q, jannatim xudomni oldiga borsang salom ayt, videolardan tashlab tur. Bir turqi tarovatini ko'raylik dedilar. Yo'q e. Ha? Hozir telefon qilaman unda. Xolajon, Yunusobodda joylashgan Hampton Residence turar joyiga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, rahmat. De, hozir shu paytda nima qilarkan? Ya assalomu alaykum xudalarning a'losi. Rosa vaqtida qildingizda. Ko'zim uchib turuvdi, xudajon. Qaytasiz? Yangi qurilgan uyimni oldida turibman. Shu desangiz sentyabrda bitar ekan. Hey, hammasi boshdan oyoq remonti bilan 40 minggina ekan. Yo'q e. Hey, o'zlarini lishna yer osti parkovkasi ham bor ekan. Ko'rdingizmi, ko'rdingizmi? Ancha chiroyli uylar. Xudajon xohlasangiz mana kottejlari bor. 2 ga 6 hovlilari bilan, ha, 99 ming. Siz ola olmaysiz. Endi uy uyga kim chiqadi? O'zimga oldim. O'zinglar chiqasizlarmi? Ha, mayli. Bo'pti, meni vaqtimni olmang xuda. Bo'pti. Unaqa qidalar bormi? Вообще kitoblarda qolib ketgan deb o'ylardim. To'ppa to'g'ri kitoblarga kiritib qo'ygan, mani katta qilib qo'ygan deb baqiradi, ish buyuradi. Yalmog'iz u. Shunaqa jonimga tegdi. Ha qizim, ha, baribir gap tashib qo'yding-a. Gapirmasam qiyin ekanda. Lekin gapirib maza qildim.